Toshkent shahrida Ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi hamda huquqni muhofaza qiluvchi boshqa tashkilotlar bilan hamkorlikda maxsus tungi reyd tadbirlari davom ettirilmoqda. Bundan ko'zlangan maqsad bir: poytaxt yo'llarida jinoyatchilikka qarshi kurashish va qoidabuzarliklarni oldini olish, haydovchi va yo'lovchilar o'rtasida yo'l harakati madaniyatiga amal qilinishini ta'minlashdir. Darvoqa, yo'l harakati madaniyatining namoyon bo'lishi oddiy qoidalarga amal qilishdan boshlanadi. Ammo bugungi kunda ba'zi fuqarolar mashinasiga taqiqlangan texnik moslamalar o'rnatib, oddiy talablarni chetlab o'tishga harakat qilmoqdalar. Ko'p bora aytilgan va mumkin emasligi ogohlantirilgan bo'lishiga qaramay, reyd davomida aniqlangan mana bu mashinaga o'rnatilgan sirena va migalkalarga qarang. Haydovchi bu moslamalarni mashinasiga nima uchun o'rnatgan? Sardorjon, nima uchun qo'ygansiz bularni? Hammam akam qo'ygan, akam moshlasa aka. Sen bero kerak. Hammam ichim urushmayapti. Moshina kim nomida? Kenayning nomida, akam aytdi. Siz bilardingiz bu narsani qoningiz zidligini? Mirzo Ulug'bek ko'chasida harakat davomida tungi reyd tadbiriga jalb qildik. Harakat davomida avtotransport vositasini to'xtatamiz. 01O727ZA bo'lgan avtotransport vositasini to'xtatib, hujjatlar tekshirgan vaqtimizda avtotransport vositasida sirena borligi, may cho'ylari borligi aniqlandi. Haydovchiga ma'muriy bayonnoma tuzib, qonuniy chora ko'ramiz. Uni avtotransport vositasini vaqtincha jarimaga qo'yamiz. Haydovchi avtomobil boshqardimi, u yo'l harakati ishtirokchisiga aylanadi. Mashina shaxsiy bo'lgani bilan haydovchilikning belgilangan talab va me'yorlari bor. Masalan, mashinaga tegishli va avtomobil haydash huquqini beruvchi guvohnoma yoki boshqa hujjatlarni haydovchi o'zi bilan olib yurishi kerak. Ularsiz avtomobil boshqarish mumkin emas. Maxsus reyd davomida hech qanday hujjatlarsiz ko'cha kezib yurgan avtomobil egalariga ham duch kelindi. Yunusobod tumanida maxsus tadbirda BMW rusumli 007YA56 markali transport vositasini to'xtatgan vaqtimizda haydovchilik guvohnomasi yo'qligi aniqlandi. Hozirda transport vositasini ushlab turish uchun vaqtinchalik jarimaga qo'yilyapti. Yakkasaroy tumani Mudrustaviy ko'chasida Malibu rusumli davlat raqami 04080 KB avtomobili to'xtatilganda haydovchi hukm beruvchi haydovchi guvohnomasi yo'qligi aniqlandi va avtomobil vaqtinchalik jarimaga qo'yiladi. Ma'muriy bayonnoma tuzildi. Har ikkala holatda ham qoidabuzarlarga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Spirtli ichimlik iste'mol qilib avtomobil boshqargan shaxs jamiyat uchun xavfli sanaladi. Nega deysizmi? Birinchidan, bu qoidalarni mensimaslik, ikkinchidan, harakatlanish madaniyatiga zid. Uchinchidan, o'zi va boshqalarning hayotiga xavf solish. Shu kungi maxsus reyd mobaynida inspektorlar tomonidan mast haydovchilardan biri aniqlandi. Osiyo ko'chasida xizmat olib borayotgan paytimizda Spark rusumli avtoulovni Jezel va Xushtog yordamida to'xtatilganda bo'ysunmasdan harakatlandi. Ko'rilgan chora tadbir natijasida haydovchi Jurozmet Rahimboy Ozodovich to'xtatildi. Haydovchini avtoulovni vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yib, spirtli ichimlik ichganlikda gumon qilib, tibbiy ko'rikka taklif qilindi. Ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Mana bu vaziyatga e'tibor qarating. Jentra avtomobil egasi oldi o'rindig'ida yosh bola bilan harakatlanmoqda. Qoidaga binoan maxsus o'rindiq bilan jihozlanmagan transport vositasida 12 yoshga to'lmagan bolalarni mashina salonining oldi qismida olib yurish man etiladi. Buni eslatgan inspektorning talabi haydovchiga yoqmagan ko'rinadi. Reyd davomida hujjatlarni tekshirish uchun Malibu rusumidagi mashina to'xtatiladi. Bu vaziyatda inspektorning murojaati va muomlasiga o'zingiz ko'rib guvoh bo'ling. Yo'l patrul xizmati xodimining talabini bajarmagan, hujjatlarini ko'rsatish tugul hatto gapini ham eshitmagan ayol haydovchi kimlarnidir hodisa sodir bo'lgan joyga nimalarnidir bachqirib chaqiradi. Haydovchi ortidan yetib kelgan 2 nafar shaxs orani ochiq qilmoqchi bo'lgandek, maxsus reydga jalb qilingan xodimlarga kurakda turmaydigan so'zlar bilan haqorat qilib, tahdid qila boshladi. $1,000 Ama xodim mi? Ben ham xodim mi?
Yuqorida inspektor va haydovchi o'rtasidagi munosabatni ko'rdingiz. Vaziyat bu yigitlarning o'zlarini shunday tutishlari uchun arzirmidi? Axir xalqimizda bejiz aytilmagan biron bir ish qilishdan avval uning kelib chiqish sabablarini o'rganib, bilib, so'ngra munosabat bildirish kerak emasmi? Shuningdek, o'zini xodimman deb tanishtirgan mana bu shaxs yordamchi kuchlar kelgandan so'ng aslida hech qanday xodim emasligi ma'lum bo'ldi. Haydovchiga tegishli tartibda chora ko'rilib, Malibu avtomobili jarima maydonchasidan joy oldi. Reyd vaqtida Yangi hayot tumanida piyoda bilan bog'liq yuz bergan yo'l transport hodisasi haqida xabar olindi. Ma'lum bo'lishicha, Nexia 2 transport vositasi 2005-yilda tug'ilgan piyodani urib yuborgan. Yangi hayot tumani Qichoq ko'chasida soat taxminan 21:00 larda piyoda tartibga solinmagan piyoda yo'lakchasidan o'tayotgan piyodani Qichoq ko'chasi bo'ylab harakatlanib kelayotgan Nexia 2 rusumli oq 01C916AB avtolovi piyodada o'tgan piyodani urib yuborib, avtolovni tashab voqea joyida yashiringan. Hozir kunda surishtiruv va qidiruv ishlari olib borilmoqda. Kasalxonaga olib borilgan shifokorlarning har qancha urinishlariga qaramay, fuqaro hayotdan bevaqt ko'z yumgan. Mana sizga tezlikni oshirish, mast holda mashina haydash, qoidalarni mensimaslik yoki bilmaslik. Afsuski, inson o'limi bilan bog'liq yana bir avtoavariya poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanida kuzatildi. Yo'l transport natijasida Matiz avtomashinasi yo'lovchisi ayol kishimiz vafot etdi. Hozirda ushbu yo'l transport hodisasi oqibatida 4 nafar fuqaroyimiz turli tan jarohatlari bilan shifoxonaga olib borilgan. Holat bo'yicha yo'l transport hodisasi bo'yicha surishtiruv, tekshiruv ishlari davom etmoqda. Endi esa statistika bilan tanishing. 2021-yilning dekabr kunlari Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida aniqlangan qoidabuzarliklar quyidagilardan iborat. Mast holda avtomobil boshqarish 2-dekabr kuni 3ta, 3-dekabr kuni 7ta va 11-dekabr kuni 7ta. Transport vositasini tegishli hujjatlarsiz boshqarganlik 2-dekabr kuni 36ta, 3-dekabr kuni 80ta va 11-dekabrda 77ta. Bo'ysunmaslik 2-dekabr kuni 2ta, 3-dekabr kuni 4ta va 11-dekabr kuni 11ta. Avtomobilni haydovchilik guvohnomasiz boshqarish 2-dekabr kuni 33ta, 3-dekabr kuni 28ta hamda 11-dekabr sanasida 66ta. Noqonuniy tonirovka 2-dekabr kuni 43ta, 3-dekabr kuni 51ta va 11-dekabr sanasida 28ta. Jarima maydoniga joylashtirilgan avtomobillarning jami 2-dekabr kuni 122ta, 3-dekabr kuni 194ta va 11-dekabr kuni 210tani tashkil etgan. Guvohi bo'lganingizdek, statistik tahlillarga ko'ra natijalar pasayish o'rniga kundan-kunga ortib borgan. Reyd tadbirlari kuchaytirilgan tartibda o'tkazilishiga qaramay, qoidabuzarliklar kamayish o'rniga aksincha ko'paygan. Shunday bo'lsa-da, kuzatilgan barcha qoidabuzarliklar bo'yicha o'rnatilgan tartibda bayonnomalar rasmiylashtirildi. Har bir holat yuzasidan qonun ustuvorligi ta'minlandi. Toshkent shahri bo'ylab maxsus reyd tadbirlari davom etmoqda. Maqsad yo'llarda harakat xavfsizligini nazorat qilish, qonun ustuvorligiga erishish va sodir etilgan qoidabuzarlik uchun jazo muqarrarligini ta'minlashdir.